Assalomu alaykum, hurmatli tele tomoshabinlar. Bugun Surxondaryo viloyati maktabgacha ta'lim boshqarmasi tomonidan 2022-yilda amalga oshirilgan keng ko'lamli ishlar va islohotlar to'g'risida ma'lumot berib o'tamiz. Amalga oshirilgan islohotlar natijasida viloyatimizda 2444 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat yuritib kelmoqda. Shundan 429 tasi davlat, 157 tasi davlat xususiy sherikchiligi asosidagi 1848 tasi oilaviy, 10 tasi xususiy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarini tashkil etadi. Viloyatimizda ayni vaqtda maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalar soni 249190 nafar bo'lib, ulardan 157975 nafari qamrab olingan. Shundan 93647 nafari davlat, 12398 nafari davlat xususiy sherikchilik asosidagi 48357 nafari oilaviy, 573 nafari xususiy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qamrab olingan. Foiz kesimida aytadigan bo'lsak, 62.2% ni tashkil etadi. Bu ko'rsatkichimiz 2017-yilda 13.6% ni tashkil etgan. Bu esa viloyatimizda maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarning qamrovi 48.6% ga oshganini bildiradi. 2021-2022 yillarda 1419 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari bilan yangidan bitimlar tuzildi. Bundan tashqari 65 tasi quvvati oshirildi, 153 ta tashkilotlarning manzillari o'zgartirish va muddati uzaytirildi. 2022 yil 1-chorak davomida 19 ta davlat xususiy sherikchilik asosidagi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarini tashkil etish bo'yicha bitim imzolandi. Viloyatda 6 yoshli bolalarni boshlang'ich ta'limga sifatli tayyorlash maqsadida 2022-2023 o'quv yilida 300 dan ortiq yangi guruhlar faoliyati yo'lga qo'yilib, mazkur guruhlarga 800 dan ortiq bolalar qamrab olishga erishildi. Shuningdek, maktabgacha ta'limning muqobil shakllarini kengaytirish maqsadida viloyatimizda Qumqo'rg'on, Bandixon, Oltinsoy, Dinov, Uzun tumanlarida maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavjud bo'lmagan chekka va olis hududlarda Aqlvoy loyihasi doirasida 5 ta Isuzu avtobuslarida 10 ta mahallalarda mobil guruhlar faoliyati yo'lga qo'yilishi orqali 400 dan ortiq bolalar qamrab olindi. Bolalarga ta'lim berish tizimini yanada takomillashtirish maqsadida 2022 yil O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan tarbiyalanuvchi bolalarning aqliy salohiyatini oshirishga mo'ljallangan 57 turdagi didaktik materiallar, pedagoglar va tarbiyalanuvchi bolalar uchun 59 turdagi o'quv qo'llanmalar maktabgacha ta'lim tashkilotlariga yetkazib berildi. Bundan tashqari investitsiya dasturi doirasida 13 ta obod qishloq va obod markaz dasturi asosida 6 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari yangidan qurildi va mukammal ta'mirlandi. Mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavjud bo'lmagan mahallalarda 26 ta yengil konstruksiyali sendvich paneldan davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti qurib foydalanishga topshirildi. Tashkilotlarda tarbiyalanuvchilarning sog'lom ovqatlanishi, sanitariya gigiyenik talablarga qat'iy rioya qilgan holda amalga oshirilishi, oshpazlar taom tayyorlash jarayonida texnologiya va texnika xavfsizligi qoidalariga amal qilishi, oziq-ovqat mahsulotlarini sifatli qabul qilish, saqlash uchun zarur sharoitlar yaratilmoqda. Yil yakuni bo'yicha viloyatimizda tarbiyalanuvchilarning sog'lom va xavfsiz ovqatlanishi bo'yicha ta'minlash 82.1% ga yetkazildi. Bundan tashqari maktabgacha ta'lim boshqarmasi tasarrufidagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarida sog'lom ovqat ishni outsourcing usuliga tashkil etish yuzasidan tanlovga qo'yilgan dotlar bo'yicha 24 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari outsourcing xizmati ko'rsatish usuliga o'tkazildi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlari oliy ma'lumotli pedagog kadrlar bilan ta'minlash maqsadida 2021-2022 o'quv yilida maktabgacha ta'lim yo'nalishi bo'yicha 267 nafar oliy ta'lim muassasalarini tamomlagan bitiruvchilar ishga joylashtirish orqali bandligi ta'minlandi. 2022 yilda maktabgacha ta'lim tashkilotlarida faoliyat yuritayotgan 1080 nafar rahbar pedagog xodimlar yil mobaynida masofaviy an'anaviy malaka oshirish kurslariga ishtiroki ta'minlandi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalarga tibbiy xizmat ko'rsatishni sifatini oshirish maqsadida Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim qilingan 400 ta o'quv qo'llanmalar maktabgacha ta'lim tashkilotlari hamshiralariga yetkazildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 14-iyuldagi 322 sonli qaroriga asosan maktabgacha ta'lim sohasida 2022 yil 1-sentyabrdan davlat xususiy sherikchilik asosidagi faoliyat yuritayotgan maktabgacha ta'lim tashkilotlarida va oilaviy bog'chalarda byudjetdan subsidiyalar berilishi, xodimlarning ishga kelib ketishi hamda tarbiyalanuvchilarning elektron davomatidan kelib chiqib nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarini boshqarish axborot xizmatida avtomatik hisoblab chiqilishi yo'lga qo'yildi. Bugungi kunda maktabgacha ta'lim tizimini yanada rivojlantirish, 3-7 yoshgacha bo'lgan bolalarni maktabgacha ta'lim bilan qamrovini oshirish maqsadida 2023 yil
amalga oshiriladigan ustuvor vazifalar belgilab olinib, bolalarni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasi 70% ga yetkazilishi rejalashtirib olindi. Bugungi berib o'tadigan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.